Bismillahirrahmanirrahim. Qaynota, azizlar keliniga nasihat qo'y, duo qo'y bo'lmoqligi kerak. Bir solih qaynota soliha keliniga nasihat qilmoqchi bo'libdi. Nasihatni kelinini o'tkazib yorib gapirishligini o'ziga lozim tutmabdi, chunki oradagi hayo, iffat va kelinini xijolat qilib qo'yishlikdan ehtiyot qilib keliniga maktub yo'llagan ekan. Mana shu maktubda kelinni ushbu xonadonda baxtli, saodatli yashashi uchun ba'zi ko'rsatmalarni bergan ekan. Mana shunday qaynota bo'lishlik uchun har birimiz o'rnak olishligimiz kerak. Ruxsat bersangiz, u qaynotani keliniga yozgan maktubini o'qib bermoqchiman. Assalomu alaykum. Ey mening go'zal qizim. Siz meni butun umrlik erka qizim bo'lib qolasiz inshaalloh. Bunga aslo shubham yo'q. Siz meni qizim bo'libgina qolmasdan o'g'limning suyukli jufti haloli bo'lishingiz ham kerak. Meni erka qizim bo'lish uchun sizdan tabiiyki hech narsa talab qilinmaydi. Ammo juftingiz erkasi bo'lish uchun siz tomondan bir ozgina jiddiy jahd kerak. Shuning uchun quyidagi maslahatlarimni qabul ayling. Birinchisi, qizim, siz eringiz oldida unga podshohlardek muomala qiling. Shunda eringiz sizga malikalardek muomala qilib javob qaytaradi. Ikkinchi, hech qachon umr yo'ldoshingiz jahl qilib turganda unga gap qaytarmang. Agar shunday qilsangiz, bir oz muddat o'tib, erkak o'zi afsuslanadi. Keyin sizdan o'zi uzr so'raydi. Qizim, bu mening tajribamdan o'tgan. Uchinchisi, hech qachon eringizga begona erkak, xoh u mashhur artist bo'lsin, xoh sportchi bo'lsin, xoh u sizni sinfdoshingiz bo'lsin, xoh kursdoshingiz bo'lsin, xoh u siyosatchi bo'lsin, maqtamang va ular haqida ko'p gapirmang. Bu erkaklarning nafsoniyatiga tegadi. To'rtinchi, agar o'g'lim, ya'ni sizni jufti halolingiz biror kishini yomon ko'rsa, siz ham uni yomon ko'ring. Yaxshi ko'rsa, siz ham uni yaxshi ko'ring. Beshinchisi, go'zal qizim, endi sizni boshingizda rahbaringiz bor. Unga bo'ysunishga majbursiz, chunki u rahbarni sizga men emas, Alloh tayinlab qo'ydi. Alloh Qur'onda "Astaizu billah ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa" deb marhamat qildi. Erkaklar ayollar ustiga rahbardir dedi. Shunday ekan, endi sizni boshingizda rahbaringiz bor qizim. Mening go'zal qizim, agar sizni juftingiz rashk qilsa, u sizga sevgidan nishona va eringizni iymonidan nishona. Buni sizga ishonchsizlik deb qabul qilmang. Balki rashki yo'qni iymoni yo'q degan gapni doim yodingizda tuting. Go'zal qizim, ayniqsa begonalar oldida turmush o'rtog'ingizga yanada iltifot ko'rsating. Bu uni juda xursand qiladi va sizga nisbatan muhabbatini ziyoda qiladi. 8-chi maslahatim. Doimo turmush o'rtog'ingiz oldida yasanib, go'zal holda yuringki, uning ko'zlari boshqa go'zalni qidirmasin. 9-chisi. Qizim, turmush o'rtog'ingizni, ya'ni meni erka o'g'limni qorni och mahalda, kayfiyati yomon paytlarda undan hech narsa so'ramang. Iloji boricha shirin taomlar berib, qorni to'ygach keyin biror narsani iltimos qiling. 10-chi maslahatim. Mening go'zal qizim, mu'mina, muslima kelinim, namozga mahkam bo'ling. Namoz barcha yaxshiliklarning kalitidir. Namozda eringiz haqida duoda bo'ling va namozdan keyin Allohdan solih farzand so'rab iltijolar qiling. Alloh solih farzand ato qiladi sizga inshaalloh. 11-chi maslahatim. Go'zal qizim, turmush o'rtog'ingizni, onasini, ya'ni qaynoningizni, uning o'g'liga, ya'ni eringizga tez-tez maqtab turing. O'z onasini maqtalganini eshitgan har qanday erkak ayoliga nisbatan hurmati ortadi. Shunda u sizni onangizni ham hurmat qiladigan bo'ladi. Uning otasiga, ya'ni kamina xodimingizga iltifotli bo'ling. Aslida hozir ham menga qizimdek iltifotliksiz. Joningiz omon bo'lsin qizim. Lekin shunday bo'lsa-da, turmush o'rtog'ingiz oldida yanada iltifotli bo'ling. Shunda
turmush o'rtog'ingizni sizga mehri oshadi. 12-chi maslahatim. Go'zal qizim, bu uy sizning ham uyingiz, sizning ham qo'rg'oningiz hisoblanadi. Bu uydagi gaplarni sir saqlang. Bu omonatga vafo bo'ladi. Hatto o'z onangizga ham turmush o'rtog'ingiz uydagi gaplarni aslo aytib bormang. Shunda siz bu uyni haqiqiy, ishonchli vakilasiga aylangan bo'lasiz. Go'zal qizim, bu gaplarni sizni yaxshi ko'radigan, qalbida mening uyimda ham qizim bo'ldi deb xursand bo'lgan, sizni o'z uyiga baxt qushi deb qabul qilgan dadajoningizdan, ya'ni qaynotangizdan bir ojizona nasihat deb qabul aylang. Ushbu maslahatlarga amal qilsangiz, inshaalloh turmush o'rtog'ingiz sizni suyukli yoringizga, sadoqatli xizmatkoringizga aylanadi. Go'zal qizim, men Allohdan doimo uyimga kelin emas, qiz so'raganman. Alhamdulillah, duoim ijobat bo'libdi. Alloh menga siz kabi go'zal va taqvodor qiz ato qildi. Allohim naslimni, zurriyotimni davom etishlikka sizdek kelin ato qilganiga shukrlarim bo'lsin. Ilohim, siz go'zal qizim sabab taqvodor, husni odobli nevaralarimni ko'rish baxtiga muvofiq aylasin. Sizni baxtli holda doimo kulib turgan yuzingizga qarash menga uzoq yillar nasib aylasin. Sizni suyukli qaynotingiz hozirda esa umr oxirigacha haqingizda duo qilib turuvchi dadajoningizdan bu nasihatlarni qabul aylang. Ha azizlar, bu solih bo'lgan qaynotani o'z keliniga nasihatlari. Aslida qadimdan shunday bo'lib kelgan. Agar biz qaynotalar kelinga mana shunday munosabatda bo'lsak, inshaalloh u kelin qaynotaga o'z otasidek mehr ko'rsatadi va oilasida tinchlik va farovonlik bo'ladi. Va hech qachon uyidagi kamchiliklarini o'z uyiga emas, uni uyidagi himoyachisi bo'lgan otam bor deb qaynotasiga aytadi. Mana shu holatda turaylik azizlar. Qaynotalar, o'zimizni chegaramizni, o'zimizni haddimizni bilaylik. Alloh hammamizni taqvoda bardavom etsin.